Bazılarga şu siz fatva aytmayın desek gaplashyapmiz odamlar bilan. Shunaqa tafriqa chiqarayotganlar bilan aytayaptiki biz fatva chiqarmayapmiz. Siz fatva deganda nimani tushunyapsiz? Fatva desa bir qog'ozda bir narsani yozib muhr bosishlik emas. Fatva degani o'sha savolga javob berib shariat bo'yicha gapiryapsizmi? Mana shu fatva shundan ehtiyot bo'ling. Umuman fatva berishlikdan, masala talashlikdan to'xtash kerak. Hozir e'tibor berayotgan bo'lsangiz, farz qolib, vojib qolib, sunnat. Endi hozir sunnat ham qolib biz mustahab talashyapmiz. Arzimagan narsalar bilan ovora bo'lib yuraveramiz. Kuni kecha internetda Hindistondagi astronom olimlari, boshqalari birlashib oyga o'zlarini bitta apparatini qo'ndirishganini e'lon qildi o'qigan bo'lsanglar. Men aytayapmanki, biz Hindiston yoki boshqa davlatlar oyga apparat chiqarib, kosmik kemasini chiqarib, butun dunyoni lol qoldiradigan texnikalarni yaratib, ilmi ma'rifatni butun dunyoga oshkor qilib, shun bilan tortishyapti. Hozir davolanishlik uchun eng qulay joy Hindiston. Dorisi ham u yoqda, hamma ilm o'shiqqa intilayotgan bir davrda kechirasizlar, biz hali ham soqolni qanday qo'yishligi, kiyimni qanaqa kiyishligini tortishib yuribmiz. Tortishuvlarni to'xtatmagunimizcha mayda-chuyda narsalarni chekiga qo'yib, ilm, ma'rifat bilan shug'ullanmagunimizcha xalqimiz baxtli, saodatli bo'lishi qiyin gap. Hozir biz 21. asrda yashayapmiz. Hozir bizning oldimizda juda katta vazifa. Mana bu yil maktab o'quvchilarini e'lon berdi o'qishga topshirgan ballarini. Deyarli 40 nechi foizi 2 ga yarasha ham javob bermagan. Mana buni gapirish kerak. Bu musibat biz uchun. Mana bu ziyolilar o'tiribsizlar, o'qimishlilar o'tiribsizlar bu yerda. Mana bu musibat azizlar. Agar bizning bolalarimizni 40% 2 ga yarasha ham javob bera olmagan bo'lsa, biz buni tashvishini qilishimiz kerak. Soqolni uzun kalta bo'lishini tortishdi o'rniga. Mana bu kiyimni ko'rishdi o'rniga. Ey to'xtanglar birodarlar, bu avlod qayoqqa qarab ketyapti? Ertaga nima qilamiz degan savolni berish kerak. Mana bu muhim. Shuning uchun biz bugun aytayapmizki, tortishishlik, nizolashishlik bu narsadan saqlanib. Shuning uchun ham biz mana diniy idorada fatvo markazini tashkil qildik-da. Fatvo markazi yagona hozir bizda. Bunaqa markaz boshqa yo'q O'rta Osiyoda. Muhtaram azizlar, biz hammamiz bitta yurtda, bitta vatanda yashayapmiz. Vatan taraqqiyoti, vatanda rivojiga fuqaro sifatida hammamiz mas'ulmiz. Chunki bu omonat, yurt omonat, vatan omonat bizga. Endi bu yurtda yashar ekanmiz, shu yurtdagi chiqarilayotgan qonun qoidalariga hammasiga amal qilishlik musulmon o'laroq bizga lozim bo'ladi. Masalan, svetoforda qizil chiroqda o'tib ketmaymiz. Bu narsa yaqinda chiqqan, payg'ambarimiz alayhisalom davrida yo'q edi demaymiz, chunki shunga amal qilsak halokatdan saqlanamiz. Bir kun chiroq o'chib qolgandagi holatni ko'z oldingizga keltira qoling. Qancha ko'chada tartibsizlik bo'ladi. Yoki boshqa qoidalar, qancha qonunlar chiqyapti, qoidalar bor. Mana shularga amal qilib borishligimiz kerak. Hozirgi kundagi bizni diyorimizni iqtisodini eng asosi bu xalqdan yig'iladigan soliqlarga bog'liq. Shuning uchun hozir ba'zida shu savollar endi berilyapti. Shuni qanday qilish mumkin, boshqa qilish mumkin azizlar? Qadim zamonda o'sha ixtiyoriy va ixtiyoriy bo'lmagan soliqlar yig'ilgan. Zakot, fitr, ushur, jizya kabi yoki ba'zan ixtiyoriylar berilgan, ba'zan majburiy yig'ilgan. Mana shuni hisobiga davlat rivoj topgan. Yo'l quriladi, maktablar quriladi shu soliqdan tushganga, shifoxonalar quriladi. Deyarlik o'sha bir necha katta foizi ijtimoiy masalalarga sarflanadi. Hali aytib o'tganimdek, har qanaqa fikr bu fatvo faqat markazdan, fatvo markazining muhokamasidan keyin aytilishi kerak. Fatvo markazida bu narsalarga biz chiroyli fatvolar chiqardik. Ko'pchilik xalqni manfaati uchun qilinayotgan har bir ishlarda o'zimizni hissamizni qo'shishimiz kerak. Bu bizga ma'qulmi, ma'qul emasmi demaymiz, chunki hali aytib o'tganimdek, bu narsani ham o'zi ahli dunyo o'zi chiqarib qo'yibdi. Dunyo ulamolari o'rganib, qaysinisi yaxshi bo'lsa, demak, tatbiq qilyapti. Rahbariyat buni ko'ryapti. Demak, bunga bizning vazifamiz amal qilib, o'z o'rnida to'lab borishlik.
O'zbekiston musulmonlari idorasi hech qachon rivojlanish, dunyoviy taraqqiyot, ilm, ma'rifat yoki bo'lmasa yurtni tinchligi, farovonligi yo'lda chiqarilayotgan birorta qonun-qoidaga qarshi fatvo bermaydi. Mumkin emas bu. Bu fatvo berish qoidasiga to'g'ri kelmaydi. Chunki fatvodan maqsad insonlarni farovon turmushi, oxiratdagi saodati tafriqaga olib boradigan, odamlar tushunmovchilikka olib boradigan birorta narsaga fatvo bermaymiz. Faqatgina fatvolarimiz ming o'lchab, ming o'ylanib, ming kitob ko'rib faqat yaxshilik va ezgulik odamlarga manfaat yetkazishligini o'ylab beriladi.